33 dollar. Ha, 33 dollar, adashmadinglar. Ramazon oyi munosabati bilan Solixa butikimizda mavsumiy kiyimlarga chegirma e'lon qildik. Bo'lsa bo'lsin, sizlarga bo'lsin mavsumiy chegirma. Yomg'irlar hali oldinda, shoshmanglar. La Sagrada kurtkalari, nimchalari, trenchlari hammasi chegirmada. Ustimizdagi kiyimga ham ahamiyat berishinglar mumkin. Ichida bazasi bor, yengi uzungini alohida kiysanglar ham bo'ladi, ветровка sini ham alohida kiysanglar bo'ladi. Oldingi narxi 108 dollar bo'lgan, hozir chegirmada 75 dollar. Bu degani 33 dollar hamyoningizga qoladi. Ikki xil rangda, razmerlari turk razmerda 40, 42, 44, 46, 48, 50 ga ham keladi. Bahor oyi uchun yaxshi tanlov La Sagrada nimchalarimizni razmerlarimiz 40, 42, 44, 46, 48, narxlari 103 dollar edi, sizlar uchun 73 dollar. La Sagrada brendidan yana bitta go'zal nimchamizni razmerlari turk razmerda 40, 42, 44, 46, 48 gacha. Avvalgi narxi 132 dollar edi, hozir 102 dollar. Charmli nimchamiz, кожаный, богатый qilingan, натуралка мех lari bilan. Oldingi narxlari 200 dollar edi, sizlar uchun 150 dollar. Razmerlarimiz 42, 44. La Sagrada brendidan kalta trenchimizni razmerlari 38, 40 ga to'g'ri keladi. Avvalgi narxi 134 dollar edi, chegirmada 103 dollar. Original La Sagrada firmasini trenchlaridan, o'zini logotiplari bor. Razmerimiz 44, 46. Narxlari o'zi 173 dollar edi, sizlar uchun 143 dollar. Navbatdagi La Sagrada brendidan двухпорный trenchimizni avvalgi narxi 136 dollar, chegirmada 106 dollar. Razmeri 38, 40, 42, 44 ga ham keladi. La Sagrada brendidan original shunaqa обманка trenchimizni avvalgi narxi 170 dollar bo'lgan, hozir 140 dollar. Razmerlari 38, 40, 42, 44. Do'mboqqina, ko'hlikkina opa singillarimiz, onajonlar uchun yaxshi tanlov, super chegirma. Battal razmerlarda 56, 58 razmerlarga keladi. 135 dollar edi, super chegirma 90 dollar. Sizlar uchun, kelib foydalanib qolinglar, sizlarni kutib qolamiz. Hoji onalarimizning sevimli bo'lgan ushbu kardiganimizni avvalgi narxi 75 dollar, hozir esa 65 dollardan. Razmeri 42, 44. Uzungina shunaqa вязаный kardiganimizni razmeri 42, 44, avvalgi narxi 78 dollar, chegirmada 70 dollardan. Скидка kunlarimizni 13, 14 mart kunlari. Opa singillarim, onaxonlar, ulgurib qolinglar, sizlarni kutib qolamiz.